Ko'pchiliginglar bilasizlarmi, taniysizlarmi? Sayra opa. Necha yildan beri ishlaysiz? Stajingiz necha yillik, ayting? 25 yillik stajlari bor. Так. Sayra opam kechki soat 10 gacha klinikada bo'ladilar. Shunaqangi ishonchli mutaxassislarni shu yerda bo'lishi ko'nglimizni xotirjam qiladi. Xo'p, endi sizlarga tashqarini ko'rsataman. Kechirasiz. Qorin ichki organlarini qorin o'lchami 263 ekan. Shohista opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sog'lar yaxshimi? Rahmat, Yaxshi Xudoga keldingizmi? shukur.